Hamma buni массажный kreslo deb o'ylayotgan ekan, lekin to'g'ri o'ylayapsizlarmi, lekin bu moshinaga qo'yiladigan сиденье. Kia Carnival, shunaqani biznes klass qilmoqchi bo'lsangiz moshinangizni, tayyor сиденье lar olib kelib qo'yishibdi. Mana qaranglar go'zalligini, наворот larini qaranglar. Massaj, sovutadi, isitadi, oldiga, orqaga bo'ladi, bunaqa yopiladi. Mana bu yoqda ham va mana bu yerda ham nimadirlari bor ekan. Mana bu yuradi, mana, ha, bunaqa yuradi. Ranglarini qaranglar, hammasi narxi индивидуальный ekan, o'ziga qarab. Man mana bu nechi pul, mana bu nechi pul desanglar, man savolinglarga javob bera olmayman, so'raysizlar o'zi. Mana bunaqa сенсорный lari bor ekan, mana bunaqalari bor ekan. Gap bo'lishi mumkin emas, nimalar chiqib ketmadi. Bir paytlar biza tuning bilan, boshqa bilan ishlab yurgan paytimiz mana shunaqa narsalarni topish anqovni urug'i bo'lardi. Eh, kerak bo'lsa, mana 707 bolalarda turibdi в наличии. O'zingizga xohlagan rangidan, xohlagan stilidan, xohlagan наворот ligidan qilib berishar ekan, murojaat qilinglar.